donorlik haqida ma'lumot yeganmisiz? Ha, men yoshligimda shu chet el filmlari, o'zimizdan o'zbek filmlarida ko'p ko'rganmiz. Donorlik, qon kerak, qon qo'yish kerak degan, lekin bir hayotim bir qismiga aylanmagan. Lekin, bilasizmi nima? Shu kursiga tayyorlanish davomida mana ma'lumotlar ko'ryapman-da, qanchalik muhim. Mana hozirda payt keldi. Xonadonlarda, uylarda bu kun tartibiga aylanish kerak darajadagi mavzu ekan. Biz bugun aynan ushbu donorlik haqida gaplashamiz. Boshladik. Assalomu alaykum. Soat 20:00 va Milliy TV'da gapirmasak bo'lmaydi. Bugungi mavzuimiz muhim mavzu. Donorlik haqida va redaktorlarimizga alohida rahmat demoqchiman. O'zgacha yondashuv bilan nomlashdi. Qondosh bo'laylik. Bir falsafiy bir qanaqadir ma'no ham bor-da bunda. Ajoyib, ajoyib. Birinchi bo'lib nimadan boshlaymiz? Mavzuga kirishdan oldin keling, diqqatimizni monitorga qaratsak va fikrlarni keyin davom ettirsak. O'sha bemorlarga, masalan, qon guruhlariga topshiradigan insonlarni, masalan, donorlar deb tushunaman. Donorlar bu qon topshiruvchilar. Qon beruvchilarmi? Donorlar deganda endi odamlarga yordam qiladigan bir qon beruvchilar ham donorlarda. Qon beruvchi donor. Donor deyiladi. Qon oluvchi retsipient deyiladi. Donor bilmadim, qon beruvchi bo'lsa kerak. Donorlar qon beruvchilar, qaysidir a'zoni ko'chirib o'tkazishda ishtirok etuvchi beruvchi odam. Donorlar o'zini qandaydir tana a'zosini yoki qonini o'z xohishi bilan kimgadir beradigan. Yuragini eshityapman, bitta yuragini berishi mumkin kimgadir. Jigarni yarmini berish, yuragini berish, shu qon topshirishlar. Donorlar shu bironta o'zini qon berib tursa ham donorlikda yaxshi taraflari bor endi savob uchun. Qon beruvchi gipertoniyasi bor bemorlar uchun bu foydali. Qoni foyda. Qon bersa, qon bosimi o'z joyiga tushadi. Minusini hal ko'rmadim. Odatda ko'pincha qon topshirishadi. Kimgadir qonli yetmasa, buyragi ishdan chiqqan bo'lsa, oiladagi o'sha buyragi to'g'ri kelsa, boshqa odam donor bo'lib buyragini beradi yoki bo'lmasa shu jigarda. Yurak sotadiganlar bo'lsa kerak. Har xil xayriya tadbirlarida qon topshiriladiganlar menimcha. Yozilmagan qoida bor-da. Har bir inson insoniylikni burchi, masalan, birovga yordam berish, birovga ko'maklashish. Savob ancha. Nima deydi? Tez yordamga muhtoj bo'lib turgan insonga birdaniga qanaqadir ko'mak berilsa, o'sha sekundlar hal qiladi-da bu narsani. Men o'ylayman, donorlikda yomon tomoni yo'q. Bitta odamni hayotini saqlab qoladi. Har doim ham operatsiya muvaffaqiyatli bo'lmaydi. Har xillarda omadsiz ham bo'lishi mumkin. Donorlik qilib ko'rganmisiz hech? Albatta. Men bir marta emas, ko'p marotaba donorlik qilganman. Yo'q, lekin sotdim. Qon topshirganman. Institutda o'qib yurgan o'zim medikman. Ancha oldin qilganman. Nima desam bo'ladi? Ularda insoniyatlik bor, odamlarga mehr, shunaqa. Jahon sog'liqni saqlash tashkiloti tavsiyasiga ko'ra, davlatlar o'z aholisini qonga bo'lgan ehtiyojini qoplash uchun donorlar soni har 1000 kishiga 30 ta bo'lishi kerak ekan. Lekin O'zbekistonda bu ko'rsatkich 1000 kishiga 804 ta odamni tashkil qilar ekan. Past natija. Nega bunday? Nimaga bunday holat kuzatilmoqda? Bir nechta sabablar bor. Asosiy sabablardan biri, menimcha, aholini o'rtasida bu narsaga bo'lgan qiziqish yo'qligida. Chunki odamlarimiz bu narsa qanchalik muhim ekanligini, ularni qoni insonlarga qanchalik zarur ekanligini hammasi ham birday anglaydi deb ayta olmaymiz. Bu narsa birinchi navbatda agitatsiyaga bog'liq. Ya'ni targ'ibot ishlariga bog'liq. Agarda targ'ibot ishlari, men misol uchun televideniyada o'zim ham shaxsan endi o'zi to'g'risini aytishim kerak, kamroq televizor ko'raman, lekin bunaqa agitatsiyalarni juda kam ko'raman. Yoki ko'chalarda mana son-sanoqsiz reklamalar, ko'chada har xil o'sha paneldagi, ekrandagi reklamalarni ko'ramiz, bular ko'pi asosan tijoriy reklamalar. Mana shu shunaqa joylarda menimcha bu narsalar targ'ibot bo'lishi kerak. To'g'ri. Mana shu targ'ibot bo'yicha fikr bor edi. Ha, agar mumkin bo'lsa. Mana shu paytgacha mana shu O'zbekistonda donorlarni sonini bugungi kunga kamligi, mana oxirgi 5 yil, 6 yil ichida bizda tibbiyot shunchalik rivojlanib ketdiki, barcha murakkab operatsiyalar faqatgina respublika markazlarida emas, balki viloyat markazlarida ham amalga oshirilyapti. Operatsiyalar jarayonida qonga bo'lgan ehtiyojni yuqori bo'layotganligi ham bugungi kunda bir talabi bo'lib bormoqda. Mana shu maqsadda bizi prezidentimiz tomonidan, Vazirlar Mahkamasi tomonidan
qonunchiligimizda bir nechta qonun loyihalariga ham o'zgartirishlar kiritildi hamda mana shu donor aynan nima o'zgartirishlar kiritildi. Birinchi navbatda prezidentimiz tomonidan mana shu qon va qon tarkibi bilan ishlaydigan markazlarni faoliyatini yaxshilash maqsadida ularni asbob-uskunalar bilan zamonaviy tibbiy jihozlar bilan ta'minlash to'g'risidagi qaror qabul qilindi. Va mana shu prezidentimizning qarori asosida Vazirlar Mahkamasini ham nima farmon qabul qilindiki, bu farmon bo'yicha ya'ni faxriy donor va faxriy donorlarga ertaga beriladigan imtiyozlar hammasi mana shu farmonda keltirib o'tildi. Demak, imtiyozlar ham bo'lib bor. Aynan qanday imtiyozlar bor? Ya'ni mana shu oldin qanday edi, hozir qanday? Shu faxriy donor unvoni adashmasam o'tgan yili o'sha qaror qabul qilingandan keyin 26 nafar donorimizga mana shu faxriy unvon berildi va ularga transportda foydalanish imtiyozi BHMni 5 baravarigacha bo'lgan mablag' bilan rag'batlantirish yoki bo'lmasam ularga kerakli bo'lgan oziq-ovqatlar bilan ta'minlash hamda ularni o'sha qon topshirish uchun tibbiyot tashkilotiga keladigan kuni rahbar tomonidan o'sha boradigan kuniga imtiyoz berish, ishdan javob berish va o'sha ishdan ketgan vaqtda oylik maoshi o'rtacha saqlanib qolingan holatda saqlanib qoladi hamda bundan tashqari to'liq ma'lumotni qayerdan bilsa bo'ladi? Qaysi saytdan ko'rsa bo'ladi? Qayerdan bilib olish mumkin? Bu bo'yicha kimdir biladimi? Bemalol mana hozir tomoshabinlar o'ylashi mumkin. Imkoniyatlari bor ekan, imtiyozlari bor ekan. Qani butun ro'yxatni ko'ray-chi? Mani ishxonamga to'g'ri kelarmikan? Kimdir xususiy sektorda, kimdir davlatnikida? Qayerdan ko'ra olsa bo'ladi ma'lumotlarni? Mana targ'ibot haqida aytdilar-da. Bu ham targ'ibot. Qaysi saytdan ko'radi? Qonun loyihasi va Vazirlar Mahkamasini bu qarorlarini lex.uz sayti orqali bafurchi ma'lumotlarni, to'liq ma'lumotlarni olishligi mumkin. Hozir Yulduz opa sizga murojaat qilmoqchiman. Mana shu bizda 1000 ta odamga 804 ta odam to'g'ri keladi. Ya'ni 1000 ta aholiga 804 ta qon beruvchi insonlar. Va ushbu ko'rsatkichlar o'zi past, lekin bu ko'tarilgani, shu ko'tarilishida ham sizning volontyorlik ishingizni hissasi katta ekan. Bu shu jamiyat deydimi, mana shu tashkilot haqida aytib bering bafurcha va nima ishlar qilasiz, shunga keyin o'tib ketavering. Ekstremal paytda, koronavirus paytida именно donorlarni qon topshirishga jalb qiluvchi odam bo'lganman. Eng kerak paytda. Eng kerak paytda. Men sizlarga to'g'risini aytaman, hech qanaqa tibbiyot tarafdan yetmaydigan qanaqadir narsalar bo'lmagan, hamma narsa yetarli. Eng qiyin bo'lgani shu normativ normalarni odamlarga tushuntirish. Sterilniymi, bizga tushuntirardi, shpritslar hammasi одноразовый, uni qonni qanaqadir mishochkalari bor edi, o'shalar hammasi одноразовый. Odamlarga yotadigan joyingizga prostinlarigacha одноразовый qilib berganmiz. U paytda ko'p. Demak, shundan keyin odamlar ishonganmi, xavfsiz ekan. Men masalan boshida o'zim tashabbus qilib, o'zimi qarindoshlarim, o'rtoqlarim atrofida yig'ishni boshladim. Men o'sha paytda O'zbekistonning odamlariga shunaqa g'ururlanib ketganman. Men bir haftaning ichida 100 ta odam yig'ib berganman. Yo'q, lekin yaxshi. Telegram kanalim ochganman. Bo'lishinglar deb bir haftaning ichida 600 ta odam yig'ilgan bo'lsa, uje ommaga kirgandan keyin 3 kunning ichida 3,5 ming ta odam obuna bo'lgan donorlar. Bu mana donorlik mana shu bir tashkilot nomi bormi? 60 ta Sahiy Qahramon. Sahiy Qahramon. Vau. Uni silkasini ham yozib. Siz nima bilan shug'lanasiz? Men hozir realtor bo'lib ishlayman. Realtor bo'lib. Siz bitta o'zingiz ishlamas ekansiz, Shirin opa ham borlar studiyada. Birga ishlaysizmi, volontyorlik mana shu ishlarni Shirin opani ham eshitamiz. Nimadan boshlagan? Sizni o'zingiz kirib kelishingiz mana shu donorlik sohasiga. Assalomu alaykum. Inson volontyorlik asnosida o'zini shaxsiy tashabbusi bilan xalqiga yordam berishni boshladi. Natijada atrofida o'ziga o'xshagan beg'araz, moddiy manfaat ko'rmagan volontyorlar to'plana boshladi. Undan keyin qizimiz ishga kirib, ishini o'zini mutaxassisi bo'lib, hatto o'sha ishlayotgan joyida ham ana o'sha ishxonadagi kollektivni, ya'ni jamoani volontyorlik yo'lda xalqiga xizmat deymizmi yoki qondosh insonlarni yaralishiga jonbozlik ko'rsatishiga sababchi bo'ldi. Bu juda ham muhim narsa, chunki aslida volontyorlar soni qancha ko'p bo'lsa, shuncha kam deyishdan charchamayman.
mana bugun o'zlari hozir aytib turganlardek, endi o'zlari yoki faqat saxiy qahramon emas, balki ishlayotgan joylari ham IT soha, tasavvur qiling, umuman meditsinadan uzoq bo'lgan yo'nalish. Lekin o'sha yo'nalishni xodimlari ham hozir imkoniyati bo'lganda qon topshirishmoqda. Bu juda muhim narsa. Ajoyib, ajoyib. Yulduz opa, rahmat. Ko'plab ishlar amalga oshirayotgan ekansizlar. Shirin opa, sizga ham tashkilotga men ham a'zo bo'lish harakat qilaman. Agar sog'lig'im to'g'ri kelsa-da, u yerda o'zini standartlari bor-ku. U haqida ham gaplashamiz. Lekin hozir bizda Zoom orqali ulanamiz. Farg'ona bilan to'g'ridan-to'g'ri aloqaga chiqamiz. Assalomu alaykum Ilhomjon aka. Assalomu alaykum. Ilhomjon aka, siz ham Farg'onadagi donorlar o'sha volontyorlar guruhi a'zosi ekansiz, to'g'rimi? Mening ismim Ilhomjon, Farg'ona viloyatidanman. Respublika beg'araz qon donorlik platformasini ishga tushirganmiz. Bu loyiha asosan butun respublikadagi volontyor beg'araz qon donorlarini bitta platformaga, ya'ni bitta bazaga yig'ib beradigan loyiha hisoblanadi. Va o'zim ham mana shu loyihani bir qismiman, ya'ni donorlik bo'yicha odamlarga yordam berib kelamiz. Ajoyib, juda ham yaxshi. Farg'onadan turib ishlamoqda, lekin bu respublika miqyosida qilinadi bu mana shu jamiyat dedim ishlaydi, faoliyat ko'rsatadi. Albatta, Farg'ona bilan cheklanmagan platforma ishga tushirganmiz. Bu platformaga har bitta mana shu saxiy donorlar, savob nima deydi, mana shu savob uchun qon beraman degan insonlar kirib platformaga ro'yxatdan o'tadi. Qanaqadir qonga muhtoj bo'lgan kasal odamlar, ya'ni qanaqadir favqulodda qon kerak bo'lgan vaziyatda Google'dan qidirganda birinchi bo'lib bizni saytimiz chiqadi odatda. Shuning va saytga kirilgandan keyin viloyatini tanlab, qon guruhini tanlaganda ana shu hududdagi qon donorlarini chiqarib beradi. Wow! Zo'r, zo'r, ajoyib, juda ham yaxshi. Yana qanaqa aksiyalar ketmoqda? Bilishim bo'yicha ana sayyod donorlik kabi ishlar sizlarda olib borilmaydi. Yo, bormi sizlarda? Biz asosan bizga ham mana shu ko'ngilli tashkilotmiz, ya'ni mana shu qon donorlik sohasini rivojlantirish bo'yicha platforma ishga tushirganmiz, lekin biz asosan mana shu elektron tizim orqali yig'ib beramiz va kasal odamlarga yoki qonga muhtoj bo'lgan odamlarga donorlarni bog'lab beramiz xolos. Ya'ni o'zimiz ham kundalik ishlarimiz, kasbimiz boshqa sohalarda, ya'ni aynan qon quyish markazi tizimida ishlamaymiz biz. Mana shu volontyor sifatida platforma ishga tushirib, shu odamlarga yordam beradigan loyiha qilganmiz. Wow, rahmat. Rahmat Ilhom aka. Mana innovatsiya texnologiyani birlashganda, ya'ni u ham ishga tushganda qanaqa ishlarni tezlashtirib yuborish mumkinligini ko'rmoqdamiz. Ilhom aka, rahmat biz bilan aloqaga chiqqaningiz uchun. Savobli ishlarni davom ettiring, sizga xush-quvvat bersin. Biz ham o'z hissamizni qo'shaylik. Ha. Yulduz opa, rejalar qanday endi? Qanaqa aksiyalar qilmoqchisizlar? Bizdan nima yordam? Endi shaxsan mendan a'zo bo'lsam bo'ldi, to'g'rimi kanalga? Yo, qonam topshirishim kerak. Yo, bu kanalim qancha 4 yil bo'ldimi? 4 yildan beri hali ham aktiv. O'tdagi donorlarni o'zi mana vrachlar bor, respublikanskiy qon sentrida ichida o'tirishadi, admin qilib qo'yganman. Hammasiga javob beramiz. Rahmat Yulduz opa, zaldan studiyadan savol bor as Yulduz opaga. Qo'shimcha qilmoqchiman. Men shu sayyor guruhida ishlayman. Shu pandemiya paytida sayyor donorlik guruhi. O'sha organizatoriman. Shaxda birinchi tushuncha bering, keyin faoliyat bo'yicha. Sayyor guruhi shu joylarga borib qon kelamiz, badalsiz qon, beg'araz. Masalan, qon o'sha organizatsiyagami bir tashkilotiga telefon qilamiz, xat bilan chiqib murojaat qilib, qon beringlar deysiz. Qon bilan yordam qilinglar deb murojaat qilamiz, yordam berishadi. Mana sayyor donorlik markazi, demak, bu poliklinikaga yoki shifoxonaga borib qon topshirilmaydi, ushbu markaz o'zi keladi. O'zimiz borib shu joylarga, ishxona, firma boramiz. Mana shu Yulduzxon birinchi tashabbusi bilan chiqqanda umuman transportlar ham yurmagan payt bo'lgan. Rosa birinchi kundan odamlar juda ko'p bo'lgan, qo'llab-quvvatlab yordam qilishgan. Nima bo'layotganini odamlarning munosabati qanaqa? Odamlarning munosabati 4-5 kilometrlab ham piyoda kelishgan odamlar. Nima ularga motivatsiya? Nima ular shu ijtimoiy tarmoqlarda Yulduz Yulduzxon joylaganlar, shu qon kerak, masalan, kasal bolajonlarga, oqqon bilan kasallangan bemorlar, tug'ruqdan keyin jarrohlik operatsiyalar amaliyotlarida qon kerak deb joylaganlar.
juda ko'p odam chiqqan. Mana birinchi kundan уже 50 ta 60 ta odam deb hali ham o'sha sahiy qahramondigilar ko'paysa ko'payadi, kamaymayapti. Ko'pchilik uchun savol bo'lishi mumkin. 18 yoshdan 60 yoshgacha bo'lgan og'irligi 50 kilogramdan yuqori insonlar donor bo'la olar ekan. Shuningdek, donorlar uchun yana qanday talablar qo'yilgan? Tibbiyot tomoniga ham to'xtalib o'tadigan bo'lsak, agar mumkin. 18 yoshdan yuqori 60 yoshgacha bo'lgan har qanday erkak yoki ayol sog'lom bo'lsa qon topshirishi mumkin. Vazni 50 kilogramdan ko'p bo'lishi kerak, sababi o'zining sog'lig'i tomonidan. Endi ularga qo'shimcha tavsiyalar sariq kasalligi bilan og'rimagan bo'lishi kerak, yuqumli kasalliklar, onkologik kasalliklar va boshqa nogironligi bo'lmasligi kerak. Yanachi, u albatta borilganda qon topshirishdan oldin uning gemoglobini tekshiriladi, chunki siz o'zingiz gemoglobiningiz nechaligini bilmasligingiz mumkin, yo topshirmaganingiz uchun yo tekshirmaganligingiz uchun. Ular tekshirishadi, o'sha 120 dan yoki 130 dan yuqori bo'lsagina olishadi. Siz borganingizda agar qoningiz 80 chiqsa, gemoglobiningiz sizdan olishmaydi. Tushunarli. Men donorlarni ko'paytirish tarafdoriman. Meni kim meni ko'rayotgan bo'lsanglar, meni kimdir qon topshirmoqchi bo'lsa, bo'ldi, bitta pasportingizni olasizlar. Respublikanskiy tsentr internetda Google'da topasizlar. Ertalab yoqsiz nonushta qilasizlar, yengilroq. Onadan duo olinadi. Onadan duo olinadi. Borasizlar, 15 minutingizlar ketadi. Qon probasi olinadi sizlardan. To'g'ri keladimi bu mana gapirgan narsalar? To'g'ri kelmaydimi? Kesliga javobini aytadi. Agar nobodo to'g'ri kelmasa, rahmat, shu kelib ketibsiz, taksini, benzinni puli ketdi deydi. To'g'ri bo'lsa, iltimos yana 15 minutga qoling deydi. Sizdan 350 mi 450 gram qoningizni olamiz deydi, bo'ldi. Rahmat, rahmat. Mana oddiy tushuntirdingiz, rahmat. Tushunchaga yana to'liqroq ega bo'ldik. Hozir bizda reklama tanaffusi, undan keyin esa biz yana studiyaga qaytamiz. Diqqat hammaga. Boshladik. Biz studiyaga qaytdik va bizda kichik o'zgarish, biz yangi mehmonimiz bor, Zulfiya Ismailova, qon quyish markazi rahbar o'rinbosari. Yana bir bor xush kelibsiz. Endi bu yerda o'tirgandingiz, endi mana bizga kelib qo'shildingiz. Xush kelibsiz. Bizani oramizda xalq vakillari ham bor. Begzot aka, aynan sizning hayotingiz bilan bog'liq holatda qon topshirgansiz, ya'ni donor bo'lgan ekanlar Begzot aka ham. Qanaqa bo'lgan jarayon? 3-chi farzand ko'rganimizda, bundan 2 yil oldin, endi hozir shu narsa bor ekan, metrika olish uchun qon topshirishingiz kerak ekan. Shunda borib, qon topshirganimda qonim to'g'ri kelib, o'sha yerda 400 grammi, 500 gram qon berganman. Bu yerda bo'layotgan suhbatlarni ko'rib turib, ichimda yo'q, o'zi nima deydi, rejamda bor edi. Faqat shu ertalabda borib topshirish kerak ekan, ish vaqtimizga to'g'ri kelmay qolyapti shu narsa. Buni yaxshi tarafi siz mana ko'p qon tekshiradigan klinikalar bor-da, borib falon pul to'lab qonimizni nechiligini, kasalimiz bormi yo'qmi shuni tekshiramizda. Lekin mana shu qon quyish markazlariga borib topshirsa ham bir yaxshilik qilgan bo'lasiz kimgadir, ham o'zingizni sog'lig'ingizni baratula tekshirib olasiz. Bir yil shunaqa bo'ldiki, mazam yo'q bo'lib Andijondagi klinikada davolandim. Endi haligi men san'atkor bo'lganim uchun sestralar kirib ko'proq gaplashib turardi. Hozir bu yoqdan bitta bolaga qon quyib chiqyapman dedi. Bir 30 yoshli yigit bor dedi. 10 kun 15 kun bolnitsada yotsa, 10 kun 15 kun uyda yotadi dedi. Har 15 kun 10 kun ichida qonini almashtiradi dedi. 30 yoshli yosh yigit dedi. Endi haligi men san'atkor sifatida ko'z oldimga keltirdimda, bu butun hayoti bolnitsa bilan uyini orasida o'tadi deganda, endi ham yosh yigit. Demak, bu bittasini eshitdimda, bunaqalardan bir nechta qancha, bu bitta qon kasalligi va undan tashqari operatsiyada bo'ladigan qon kerak bo'ladi. Demak, bizni qonimiz muhtoj odamlar ko'p ekanki, hozir endi yana bir rejalashtiribman, shu borib qon markaziga bir qon topshirish niyatim. Rahmat Bekzod aka. Jobir aka, mana siz ham mana shu to'g'ridan to'g'ri donorlar bilan ishlaysiz. Mana shunaqa shunga o'xshagan yana voqealar, qanaqadir e'tiborga molik voqealar bo'lganmi? Ko'pincha bizani talabalarimizga murojaat bilan kelishadi, o'sha qon topshirish bo'yicha. Ya'ni gematologiya markazidan yoki boshqa o'sha tashkilotlardan talabalarimizni biz targ'ib qilib, o'sha qon topshirishga yo'naltiramiz. Bu yerda endi albatta bitta narsani bilish kerak, donorlik bu ixtiyoriy
narsa ekanligini tushunishimiz kerak. İşte, menimcha o'zi umuman respublikada donorlik majburiy bo'lishi mumkin emas. Qonun jihatdan bu qonun jihatdan belgilangan. Qonun jihatdan mumkin emas. Unaqa majburiy qon topshirish qonni topshirasan bo'lmasa senga palon narsani qilib bermaymiz. Yoki qonni topshirmasang senga bu narsa mumkin emas degan cheklov bo'lishi mumkin emas. Bu mutlaqo noto'g'ri qonunga zid hisoblanadi. Shu nuqtai nazardan misol uchun bironta oliy o'quv yurtida talabalarga sen topshirishing shart, topshirmasang imtihonga kirmaysan, topshirmasang bahoing 2 bo'ladi degan narsa hech kim aytmaydi. Muhimi o'sha odamga. Misol uchun siz ko'chada ketayotgan odamga sen qon berasanmi? Siz nimaga men berishim kerak? Qon deb savol berishi mumkin. O'sha savolga agar to'g'ri javob berilsa, to'g'ri tushuntirib berilsa, ahamiyat to'g'ri aytilsa, o'shandagina u odamda bir qiziqish paydo bo'ladi shu narsaga nisbatan. Agarda unga dabdurustdan tushuntirmasdan to'g'ridan to'g'ri qanaqadir talab qo'yilsa, har qanaqa odam ham tushunmaydi buni. Ikkinchidan yana bitta narsaga e'tibor berish kerak. Mana hozir borgan sari yildan yilga iqtisodiy fikrlash degan narsa paydo bo'lgan. Men iqtisodchi emasman, qanchalik to'g'ri gapirdim bilmayman. Ya'ni har bitta narsa uchun menga evaziga nima bo'ladi degan savol bor odamlarda. Misol uchun men bu narsani qilsam menga evaziga nima bo'ladi? Manfaat. Yoki qon topshirsam evaziga menga nima bo'ladi? Bu narsani savol qiladigan odam donor bo'la olmaydi. Bizning studiyamizda Nilufar opa biz bilan borlar. Faxriy donor unvoniga. O'zbekiston Respublikasi faxriy donori. Ajoyib. Va Nilufar opa bilan ko'rsatib oldidan suhbatlashdim. Ayrim ma'lumotlarni taqdim etib ketaman. Nilufar opa ayni paytda 58 yoshda ekanlar. Va umrlari davomida mana shu 35 yoshdan buyog'da 50 litrgacha qon bergan ekanlar o'zlaridan. 50 litr. Men birinchi o'rinda ayollar. Nechta bo'ladi bu? Birinchi o'rinda ayol sifatida ularning tashqi ko'rinishlariga to'g'risi havasim keldi. Juda ham chiroyli siz opa. Men uchichi yoshartiradi endi qon yangilanadi-yu. Odam yoshartiradimi? Opa, men 60 ga kirganda bir o'ylamaydi pastdan. Ko'zlari ham, banaqalari ham bir tetikdi. Endi mana hozir faxriy unvonga ega bo'lgansiz. O'sha ozgina bizga taassurotlaringiz bilan bog'lab bersangiz. 15 yildan ortiq yil Toshkent tibbiyot akademiyasida faoliyat ko'rsatganman, kafedra mudiri bo'lib. Zulfiya ham meni talabam va tibbiyotdan bog'liq bo'lganimiz uchun bizda juda ham ko'p mana shunaqa tadbirlar o'tkazilardi va eski Toshmi deymiz, o'sha laboratoriya ham bo'lardi va to'g'ri aytganingizdek, bu o'z xohishiga ko'ra hammani jalb etishardi. O'shandan beri topshirib kelyapman. Qonimmi? Nilufar opa, shuncha yildan beri qon topshirib kelar ekansiz. Tushunishim bo'yicha qanaqa bo'lgan? Ha, ya'ni qon kerak, qon kerak. O'y shu sohadasiz-ku. Qochlaring nima, o'zim qon beraman deb boshlanib ketgan ekanda 50 litr qon. Hozir taxminan nechta odamni tomirida qoningiz oqyapti hozir? Endi bir majoziy ma'noda bo'lsa. Uni bilmadim, lekin bu hozir ko'rsatuvdan oldin Zulfiyamdan shuni hisoblab chiqdik, chunki hozir mana mana bitta ekstrenniy случай tarmoqlarda o'qiymiz. Kimdir avariyaga tushdi, kimgadir qon hozir kerak. Bular to'g'ri aytishyapti. To'g'riga to'g'ri quyilmaydi, lekin bularni statistikadan tashqari o'sha joylarga borib yana topshirib kelaman. Bular bir xilda bir xilbatda biladi, bir xilbatda bilmaydi, kesam urushib haydab yuboradi. Shuning uchun nimaga haydab yuboradilar? Qon topshirmaysiz bo'ldi deyishadi. Muddat kelmadi deydi. Chunki muddati bor-da, masalan, erkaklarda qon topshirish har 2 oyda mumkin bo'ladi, ayollarda har 3 oyda bo'ladi. Chunki muddatiga yetmasdan men qon topshiraman deydilar. O'shaning uchun bir xil paytda muddati yetmagan bo'lsa, ya'ni biz qon olmaymiz. Chunki bu biz uchun donor salomatligi birinchi o'rinda. Demak, o'sha qon topshirishingiz ham aynan yoshingiz bilan bog'liq. Yosh bo'lib ketishingizga bir sababdir. Chunki mana shu narsalarni ham o'rgatish kerak, targ'ibot qilish kerak. Lekin likatsiya, trombatsiya, eritrotsitlarni o'zini yengillash sikli bor va organizm qancha qon topshirsangiz, shunchalik yengillanadi va bu o'zini ta'sirini ko'rsatadi. Faqat ko'rinishda emas, umuman fiziki, ya думаю, intellektualni. Lekin yana bitta muhim tomoni bor. Opamiz misolda aytmoqchiman, bular o'sha 35 yoshda qon topshirishni o'zlariga maqsad qilganlar, ya'ni qaysarmonda shifokor tavsiya qilgan dedingiz hali yuqorida. Qanaqa bo'lgan? Nima uchun sizga shifokor aynan donorlik qiling deb tavsiya bergan? Aytishdiki, qon bosimi qon topshirsa donorlar
yo'q bo'lib ketishi mumkin. Ya'ni qon bosimi bilan kasallangan insonlar 35 yoshdan keyin va shundan boshlab keyin bu umuman esdan chiqib shu odamlarga, bolalarga, muhtojlarga yordam berish ma'noda. Nilufar opa, rahmat. Mana shu madaniyat qon topshirish bir madaniyat desa ham bo'ladi. Shuni targ'ibotiga katta hissa qo'shayotganingiz uchun o'zingiz misolingizda shu jonbozlik ko'rsatib, faxrli donor qahramonlarcha mana necha yildan beri qon topshirayotganingiz uchun minnatdorchilik bildiramiz va minnatdorchilik bir ramzi sifatida bir kichik bir prezidentimiz bor. Shuni ham topshiramiz. Qip-qizil atirgullar, albatta bu o'sha 50 litr qonni o'rnini bosa olmaydi, lekin qip-qizil qilib berdik baribir. Ramziy ma'noda, rahmat. Ishtirok uchun rahmat, Nilufarga. Bitta tushuntirish berib ketsam, ruxsat bersangiz, qo'shimcha sifatida. Bitta tushuntirish berib ketay, endi hozir odamlarda har xil fikr paydo bo'lishi mumkin. Masalan, mana opa 50 litr qon berdilar deganga odamlarda noto'g'ri tushuncha bo'lmasin. Bular opa yillar davomida topshirgan qonlarini yig'indi hisobida aytilyapti. Ya'ni ayrim odamlar bor-da, hali sal o'ylab ko'rmaydi-da, yo, odamda o'zi 5 litr qon bo'lsa, 50 litr qonni qayerdan bergan ekan? Javob qochishadi deb noto'g'ri fikrga bormasligi uchun mana yillar davomida misol 350 litrdan, o'sha millilitrdan 300 gramdan yoki 350 gramdan topshirib borganda ham bir yilda o'zi taxminan 1.5 litr bo'ladi. Shunda 30 yilda taxminan 50 litrga borib qoladi. Mana shunaqa yig'indi savakupni deydi rus tilida, shu to'g'risida gap ketyapti. Qo'shimcha sifatida endi hozirgi ko'rsatuv davomida asosan urg'u qon donorligi sifatida targ'ibot bo'yotdi. Qon to'qimasi uchun yoki qon suyuqligi uchun donorlik sifatida emas, balki aholimiz o'rtasida hozir tibbiyotimizda rivojlanayotgan transplantologiyadagi a'zolarni berish, qarindoshlarni o'rtasida transplantatsiya o'tkazish bo'yicha donorlikka ba'zan qarindoshlarni o'rtasida roziliklar bo'lmay qoladi. Masalan, hozir shunaqa vaziyatlar bo'ladi, mana qiziq voqealar bo'ladimi deb aytdingiz. Tajribamizda shunaqa vaziyatlar bo'ladiki, ba'zi bir insonlar keladi, o'zini farzandi, akasi, ukasi, otasi, onasi, yaqinlari uchun donorlik qilaman deydi-da, lekin ma'lum bir qarshi ko'rsatmalar yuzaga kelib qoladi. Sog'lig'i, huquqiy jihatdan. Endi boya biz aytib o'tdikki, donorlik uchun cheklovlar bor-da, bu huquqiy cheklovlar bor va tibbiy cheklovlar bor. Xuddi shu vaziyat bizani holatimizda ham bo'lib qoladi. Ya'ni yo'q huquqiy cheklov yoki tibbiy cheklov. Tibbiy cheklov, huquqiy cheklov nima deb bo'lishi mumkin? Huquqiy cheklovlarda masalan o'sha mahbuslar yoki aytaylik nogironlik tarbiyalanuvchilari yoki o'sha mehr-saxovat o'sha nimalarida tarbiyalanuvchi bo'lib, muruvvat uylaridagi tarbiyalanuvchilar yoki shaxsi noma'lum bo'lgan yoki fuqaroligi ba'zan bo'lmagan shaxslar yoki infeksion yoki onkologik kasalliklarni boshdan o'tkazgan nogiron shaxslar bo'ladi-yu, ana shu nogiron shaxslarga bular huquqiy cheklovlar beriladi. Endi biza shu misol tariqasida aytayotganim shu jarayonda o'zini a'zosini, ya'ni buyragini yoki jigarini bir bo'lagini beraman deb turadi-yu, lekin huquqiy yoki tibbiy tomondan cheklovlar bo'lganda ularda bilasizmi qanaqa hayajon, qanaqa stress, qanaqa bir oilaviy bir ruhiyatda bir qiyinchiliklar ketadiki, olavering deydi. Kerak bo'lsa yuragimni olib bering deydi. Biz aytamiz, to'g'ri tushuntiramiz. Siz donorsiz, sizning sog'lig'ingiz birinchi o'rinda, sizning a'zoingizni bera olmaymiz. Bu mehr oqibat bir-biriga bo'lgan o'zbekligimizni, milliyligimizni bir bo'lagi sifatida odam bir tomondan xursand bo'ladi. Lekin ikkinchi tomoni bor. Bir bemor o'zini akasi, ukasi, otasi, onasi bo'lib qoladi-da, shunga a'zosini bersa, uni hayoti saqlanib qolish ehtimolligi bor. Ana shunaqa vaziyatda bering, shu farzandingizni yoki ukangizni, akangizni hayotini saqlab qolasiz degan narsa bo'lib qolsa, ular aytadiki, yo'q, mana o'zim oilam bor, o'zimni aytaylik turmush o'rtog'im bor, hayotim bor deydi. Va shu taqozo bilan ba'zi bir insonlarning salomatligiga yechim bo'lmay qoladi. Endi agarda qarindoshingiz orasida mana televideniya orqali ko'rib turgan insonlar bo'lsa, bemorlar bo'lsa, aytaylik buyrak, jigar transplantatsiyasi o'tkazmoqchi bo'lib tayyorgarchilik qilib, ular donor kutayotgan bo'lsa-yu, lekin o'sha qarindoshlar orasida shu siz o'sha bemorga mos inson bo'lsangiz, agar biz tekshirib ko'ramiz, ularga bering, hayotini saqlab qolish uchun bir imkoniyat bering.
Ya'niki bu ham savob, ham bu odamiylik nuqtai nazaridan katta bir ish qilingan bo'ladi. Va men o'ylaymanki, bir insonning hayotini saqlab qolish yer yuzidagi insonlarning hayotini saqlab qolish bilan barobar deyilgan. Bu albatta juda katta mas'uliyat. Shu o'rinda albatta qarindoshlar, yaqin odamlar uchun o'sha donorlik qilish gelik majbur emas. Yo'q, shunchaki bu yaxshi ish deb targ'ib qilinmoqda. Ha. Sababki bemorlarimiz ko'p. Qarindoshlar orasida donorlar bor, lekin ularga rozilik bermaydi donorlik qilish uchun. Endi ular tushunchasi bo'yicha nogiron bo'lib qoladi, boshqa yo'q. Biz albatta har bir kelgan odamdan a'zo olib uni bemorga qo'yilmaydi. Hammasi o'zbek kliplarida, bizning klipimizda shuni ko'rsatadi. Berganidan keyin albatta tekshiruv qilamiz, yoki nimadir. Uni tekshiruv qilamiz. Har xil turdagi o'sha etilik vaynlar deymizmi, o'sha TikTokdagi holatlar deymizmi, buyragimni sotaman, har xil texnik vositalarni olaman va hokazo. Bunaqangi PR-larga ishonish kerak. Mana shu joyda, mana internetda rostdan ham shu noto'g'ri targ'ibot ketmoqdi. Mana hozir kliplardan boshladim, bor-da, munob qarasa soppasoq odam ko'zini beradi. U menimcha doktorlar, shifokorlar ruxsat bermaydi ham shekilli uni ko'zini olib qolishga. Albatta bu narsani har biri yigit ko'zini ochadi, lekin har biri bosqichma-bosqich transplantatsiya degani shunchaki olib buni qanaqadir bir patnisda olib go'shi a'zoga ko'chirib qo'ydi degani emas. Bu murakkab jarayon. Buning uchun ham beruvchi, ya'ni donorni, ham oluvchi, retsipientni oddiy tekshiruv usullaridan boshlab uni immunologik va genetik tekshiruvlar orqali qilinadigan va ma'lum bir soha vakillari qiladi. O'zidan o'zi ko'chadan kelib turib uni ulab qo'yishi yoki operatsiya qilib qo'yadigan darajadagi operatsiya usuli emas, bu tur emas bu. O'zi umuman tibbiyotda hech qanaqangi mana bizga ustozlarimiz aytgan va bu narsani biz o'z kasbimizda, tajribamizda ko'ryapmiz. Tibbiyotda mayda narsa yo'q. Elementar bo'lmagan holat yo'q. Har bir mayda holat bu qaysidir insonni salomatligiga yo nuqta qo'yishi mumkin yoki salomatligiga sabab bo'lib qolishi mumkin. Ha, to'g'ri, to'g'ri. Mana shu targ'ibot bo'yicha yana ba'zi savolda endi shu internetda shunaqa bir hazillar tarqaladi, shuna memlar bor. iPhone olaman, olishim buyragimni sotaman deydi va hokazo. Mana shunaqa so'rov bilan kelgan yoshlar yoki fuqarolar bo'lganmi? Bu yuragini aynan shu iPhone olish uchun, qanaqadir texnik olish uchun. O'zi tajribamdan kelib chiqib, masalan, pul uchun, faqat endi pul uchun yuragini topshirish. Haftada 2-3 marta yo o'sha Telegram messenjerlari orqali yoki umuman muloqot orqali buyragimni sotaman, mani qarzim bor, to'y qilmoqchiman, boshqa va hokazo hokazo, iltimos shu borada menga yordam bering degan mazmunda xabarlar keladi yoki murojaat qilishadi. Men shu insonlarga va shu turdagi insonlarga vaziyatdan foydalanib aytamanki, bu a'zolar yoki to'qimalarni oldi sotisi mumkin emas, bu jinoiy javobgarlikka tortiladi. Bu a'zolar savdosi yoki xuddi bu odam savdosi bilan tenglashtirilgan jinoiy javobgarlikka, bu o'sha ishtirokchiga ham, bu vrachga ham va u muassasaga ham. Jahon tajribasida, tarixda bo'lib o'tgan, ya'ni ko'pgina insonlar shu biladiki, Hindistonda, Pokistonda operatsiya qildirib, buyrak yoki jigar transplantatsiyalarini o'tkazib kelgan va bular o'sha xalqdan sotib olingan. Bir paytlar Hindistonda shunaqa vaziyatlar bo'lganki, $1000, $1200 riksha sotib olish mumkin. Nima sotib olish? Riksha, ya'ni ularni mototsikl bor-ku. Mototsiklni sotib olish mumkin. Bu bilan bitta oila butun umr o'zini boqishi mumkin. Endi shunaqa vaziyat bo'lganki, ularda olingan a'zo qaytib o'sib chiqadi deb noto'g'ri tasavvur berilgan va ularni aldov yo'li bilan a'zolarni olingan va ko'chirib o'tkazish uchun hattoki ularni bepulga olishgan, ularni aldov yo'li bilan yoki arzimagan summalarga ularni ishontirishgan va berishgan va keyinchalik bu oluvchini darajasida juda katta summalarga aylanib ketgan. Men shu narsani aytamanki, bu donorlarda bunaqangi chayqov bozori deylik yoki qora bozor deylik, bu narsani yo'lga tushib qolishi yoki rivojlanib ketishi bu davlat uchun isno. Tibbiyotni tan olishida va bu keyinchalik shunaqaki buni keyinchalik uni statistik analitik ma'lumotlari qabul qilinmaydi. To'g'ri, to'g'ri fikrlaysiz. Aynan o'sha a'zolarni sotish yoki sotishga harakat qilish, ular uchun qanday jazo choralari bor?
Mana shu bizning respublikamizda Oliy Majlis Qonunchilik palatasi hamda Senat tomonidan transplantologiya to'g'risidagi qonun qabul qilindi va bu qonun qabul qilinishi bilan bir qatorda jinoyat kodeksiga, jinoyat protsessual kodeksiga hamda odam savdosi kodeksiga hamda dafn bilan bog'liq bo'lgan qonun loyihalarimizga aynan mana shu yuqorida hozir mana shifokorlarimiz sanab o'tgan holatlar bo'yicha barchasida jinoiy javobgarlik belgilab qo'yilgan. Shu fikrlarga qo'shimcha ravishda shuni aytib o'tishim mumkinki, birinchi o'rinda birinchi avvalgi fikrga qo'shimcha qilmoqchiman. Qora bozor yoki Odonsini ko'chada bo'lsa. Birinchidan hozir O'zbekiston hududida faqat ma'lum bir tashkilotlarda va ma'lum bir mutaxassislar tomonidan bajariladi. U ko'chada uni kimgadir sotgani bilan uni qo'yib bo'lmaydi. Hisob bizga kelgani bilan o'sha shifokorlar biz ham qonuniy tomondan o'sha qarindoshchiligi notarial idoralardan tasdiqlangan holdagina qonuniy keyin qo'yiladi. Endi qarindosh urug'chilik masalasi bo'yicha buyrak va jigar bo'lagina transplantatsiyasida qonunda belgilangan oila kodeksida belgilangan 4 ta avlodgacha qarindoshi bo'lishi mumkin. Ota-ona, aka-uka, er-xotin 3 yildan ko'p faqat yodan o'tgan bo'lsa. Tushunarli. Aka-singil hamda nevaralargacha. Rahmat. Ulardan ortiqchasi mumkin emas. Rahmat fikrlar uchun. Rahmat. Hozir bizda reklama tanaffusi, keyin esa biz studiyaga qaytamiz. Biz studiyaga qaytdik va menga hozir xalqvakillar orasida ham savollar borligini. Savol bor. Qonning muddati bormi? Qonning muddati, saqlash muddati, ya'ni eritrotsitar massa deymiz, uni saqlash muddati 35 kungacha, trombotsitar massani saqlash muddati 1 kungacha, 1 kundan 5 kungacha, ya'ni asosiy mikser deymiz, ya'ni uni pasta tebratib turuvchi shaklda yangi muzlatilgan plazmani 2 yilgacha saqlashimiz mumkin bo'ladi. Ya'ni uni saqlash muddati bo'lgani kabi, ya'ni o'shanchu biz aytamizki, donorlar bizga har kuni kerak. Ya'ni bitta donordan aksiya qildik, ya'ni 100 tacha odam bizga qon kelib topshirdi. Ya'ni 100 tacha qon bizda 35 kundan keyin biz uni ishlata olmaymiz. O'shaning uchun bizga har kun har doim bizga donor kerak bo'ladi. Tushunarli. Rahmat. Rahmat fikrlar uchun. Zahlati Xushidaxon, mana eshitdinglar, fikr mulohazalarini donor bo'lish haqida bir o'ylab ko'rdinglarmi? Hozir men bugun ko'rsatuvga kelib juda ko'p ma'lumot oldim. Menimcha bunaqa insonlar juda ko'p. Targ'ibot bizda bu sohada rivojlanmaganligi uchun ham donor markazi rivojlanmayapti deb o'ylayman. Ijtimoiy roliklar, reklamalar qilish kerak deb o'ylayman. Zahra, siz boyadan beri siz roliklar, vaynlar, kinolarda kelib sirasi avariya bo'lib bu ta'sirchanlik odamga tezroq yetib borish uchun qilinadi, lekin aslida unaqa emas, lekin tomoshabinga tezroq ta'sirlantirish uchun tezroq yetib borishni shunaqa narsalar qiladi. Sizlar vayn qilgan bo'larmidinglar bitta oila bo'lib? Qilgan bo'lar, lekin mana shu narsani iloji boricha oddiyroq, sodda, babz bizning xalqimizga oddiy tushuntirgani tezroq yetib boradi. Mana shu hozir Xurshid aytgandek, qo'yiladigan roliklarda ham oddiy, sodda qilib plus taraflariga ham bor ekan, foydali taraflariga ham bor ekan. Bu qon beruvchiga ham foydali, qon oluvchiga ham foydali. Men masalan, men bugun o'zimga aytdim, 2 yilda 1 yilda 2 marta bo'lsa ham qon topshiraman. Qoyil. Chunki sog'liqqa foyda ekan. Sog'liqqa foyda. Ham savob ish. Bugun men uchun juda muhim kun bo'ldi. Juda katta ma'lumotga ega bo'ldim. Men faqat beradim tomoshanga, tomoshabinga nimadir gapirardim. Bugun esa katta narsa oldim va bular bilan rejalashtirib bestaga qachon boramiz desam to'xta dedilar. Men institutimga boraman, biz jamoa bo'lib boramiz va bu narsani ijtimoiy tarmoqda rolik qilamiz, agar xabaringizlar bo'lsa va bu narsani rolik qilib oboramiz. Bu ham o'zimizga ham boshqalarga foyda bo'ladi. Qolamiz. Rahmat. Xudo xolasi. Aytmoqchi edim, agar masalan jamoa bo'lib topshirmoqchi bo'lsangiz, bizga kelishingiz shart emas. Biz o'zimiz boramiz sizlarga. Mobil avtobusimiz bor, hamma narsa super salon, konditsionerlarimiz bor. O'zimiz borib, o'zimiz borib kontakt olishsa, o'zimiz borib chaqirganingizda shu vaqtingizga qarab. Juda yaxshi fikr bo'lardi. O'sha jamoa bilan olib kelamiz. Vau, ajoyib. Juda yaxshi. Savollar bor ekan zalda eshitamiz. Menda bitta savol bor edi. Yaqinda bitta mani qarindoshim juda og'ir ahvolda bo'lib qoldi. Xullas kelin qon kerak bo'lib qoldi. O'tda bizlarda zardob anaqa plazmalar berdi-da. Lekin men shu kishiga men savol bermoqchi edim. O'shani vrach aytibdi bizlarga. Qo'llaringda eritinglar, ili bo'lmasam, mesistralarga beryapti-da, o'sha muzlatilgan holatda bo'lar ekan. To'g'rimi?
o qo'llaringda eritinglar, shu qachonki erisa dedi. Keyin bizlar o'shani quyamiz debdi. Bu shu narsa qanchalik to'g'ri? O'shani qana qilib eritish yo'llari bormi? Ya'ni nima uchun mesestralar yo qo'lda eritish kerak? Nima sababdan? Shuni savol bermoqchi edim. Chunki yangi muzlatilgan plazmali. Siz bitta qonni 35 kun saqlash kerak deysiz. U masalan muzlatilgan holatda berdi-ku bizlarga. O'shanchi men sizga shu savol bermoqchi edim. Ikkalangizga eritritsar massani biz xolodilniklarda saqlaymiz, a yangi muzlatilgan plazmani biz morozilnikda saqlaymiz, chunki uni o'zini xususiyatlari bor, uni ichidagi komponentlari bor, ya'ni o'sha bemor uchun foydali bo'lish kerak. Quyishdan oldin uni organizm temperaturasiga moslab qo'yish kerak. Chunki organizm temperaturasi 36.6 bo'ladigan bo'lsa, yangi muzlatilgan plazma 36.6 darajada isitib, keyin qo'yiladi. Unda o'sha hamshiralar, nima edi, uni o'zi maxsus vannachkalari bor. To'g'ri, solingmas. Nega qo'lda biz isitamiz? Texnologiyasi yo'qmi? Uni maxsus vannachkalari bo'ladi. Davolash muassasasi, ya'ni o'sha nima edi, bank uchun mo'ljallangan maxsus asbob-anjomlari bo'lish kerak. Ya'ni o'sha u bilan jihozlangan bo'lish kerak. Shu natijasida masalan, xalqimizda shunaqa noto'g'ri fikrlar paydo bo'lishi o'sha tibbiyot xodimlari ham, ya'ni o'sha narsani to'g'ri rejalashtirilgan asosda olib borish kerak. Xo'p, bu holatda demak yurtdoshlarimiz qayerga murojaat qilish kerak? Qanaqa bo'ladi? Shuni ham Respublika qon quyish markaziga murojaat qilishingiz mumkin. Qaysi shifoxonada shunaqa bo'layotganligini, ya'ni biz ham bilishimiz kerak. Ya'ni biz ularga to'g'ri ko'rsatma berishimiz kerak. Jizzaxda bo'ldi, yaqinda mana ukam komaga tushib qoldi. O'shanda men shunaqa qo'limizga berdi. Hammamiz eritib o'tirdik. Tugagandan keyin, ya'ni siz bilan so'rab olaman, ya'ni qatta bo'ldi, qaysi bolnitsada, uni biz chora ko'ramiz. Avvalambor assalomu alaykum. O'zbekiston davlat jahon tillari universiteti talabasi bo'laman. Men hozir shu yerga kelganimdan juda ham xursand bo'ldim, to'g'risini aytsam, chunki kimgadir donor bo'lishimiz mumkin, yordam berishimiz mumkin, shuni bilmas ekanmiz. Men ham shu jarayonga o'zim qo'shilishni xohladim. Hozir faqat 18 yoshdaman. Yaqinda endi faqat 19 ga kiraman. O'sha jarayonga qo'shilsam bo'ladimi men ham? Kiloyiz. Ya'ni vazni agar 55 kilodan yuqori bo'ladigan bo'lsa, 18 yoshdan yuqori bo'ladigan bo'lsa, unda bemalol kelib, ya'ni o'sha gemoglobin ko'rsatkichlari to'g'ri keladigan bo'lsa, sog'liqlaridan hech qanaqa shikoyatlar bo'lmaydigan bo'lsa, unda bemalol kelib, qon markazlariga murojaat qilishlari mumkin. Ya'ni o'shanda qon markazlarini yana bitta aytib o'taman, www.qonber.uz sayti bor. Ya'ni butun respublika bo'yicha respublikada qaysi tumanda yashayotgan bo'lsa, o'sha yangi yaqinroq maskanga borib qon topshirishlari, ya'ni lokatsiyalari o'tib keltirilgan. Ajoyib. Yoki mana aytganlardek sayyor donorlik markazi bor, o'zimiz boramiz dedilar. Siz va 3 ta yaqin do'stingizni belgilaysiz. Ularga shuna kecha 4 tilidan olib ketishadi. Rahmat katta. Rahmat. Endi yana bir savol, kulgili eshitilishi mumkin. Afsuski, mana shu kinolarda ko'rganimiz sabab qanaqadir ba'zi yumoristik kliplarda ham desa bo'ladi, videolarda endi xalq orasida balki qop ketgandir shunday tushuncha. U ham bo'lsa, qon quyilgandan keyin boshqa odamga o'sha donorni xarakteri, qadr o'zini tutishi o'tib qolmaydimi degan xayol ham, hayiqish ham bor-da. Bu ko'proq o'sha qonni qabul qilayotgan odamlarga nisbatan. Bu qanchalik afsona va haqiqat rukuniga o'xshab kelibsizlar, marhamat. Azamov fikriga bir misol bilan aytmoqchiman. O'zimizdan bir yaqin opamiz 90 gemoglobin qon bilan 20 ga tushib ketdi. Ya'ni qon quyildi qanaqa ular aytiladi. Hozir shunaqa taassurot bordi shu opada. Menga har xil qonlar quyilgan, shuning uchun xarakterimda har xil o'zgarish bo'lyapti. Bir xilda mayus bo'laman, bir xilda kulib yuraman. Tushunmayman shu menga har xil qon quyilgani uchun degan fikr bor. Bu ruhiy bo'lsa kerak. Qanchalik asosli? Ruhiy. O'sha odamning o'zida ruhiyatida, mana o'zi samovnishenie deydi rus tilida, odamda o'zini haligi ichki ishontirib qo'yish degan narsa bor. Ya'ni odam o'ziga qon quyilgandan keyin agar u o'zi shu narsaga ishonsa, uni nazdida, xayolida xuddi shunaqa bo'yotganday bo'ladi. Lekin aslida buni mexanizmi o'zini o'zi ishontirish bo'lishi mumkin. Qo'shimcha qilmoqchiman. Avval savolga javob yo'qmi? Shunaqa javob bermoqchimanda shu savolga. Qon quyilgandan keyin qon qabul qilgan tibbiyot hech qanaqangi xarakterlari biror narsasini olmaydi. Bu faqatgina shu kinolarda, kliplarda bo'rttirib ko'rsatilgan deb o'ylayman. Ishonchli demak. Da, ishonchli-ku, lekin bitta narsa baribir ularni yashirin dovur degan narsa bo'ladi. Ming tekshiruvlardan o'tganda ham qon quyilgandan keyin o'sha qon quyilgan bemor tekshiruvlardan o'tadi baribir. Yo'qolib qolish ehtimoli bor ming tekshiruvlardan o'tsa ham. Qo'shimcha uchun rahmat. Endi mutaxassislarga ham yuzlanmoqchiman. Mutaxassislarga
Shunda hech qanaqa ta'siri yo'qmi? Demak, xarakteriga ham boshqa narsasiga ham ilmiy tomondan bu tasdiqlanmagan. Tasdiqlanmagan. Bitta qo'shimcha qilmoqchiman. Misol uchun o'sha qonda sanab o'tildi, qonni tarkibidagi o'sha ular sariq deyshgan u plazma, qizili ermasa, eritrostomasa, uni tarkibidagi eritrosit tibbiyot tomonidan 120 kun yashaydi xolos. Unga quyilgandan keyin ham u agar yangi tug'ilgan bo'lsa 120 kun yashaydi. Bo'lmasa ungacha u ishdan chiqishi mumkin. U faqat eksni shoshilinch holatlarda quyiladi o'sha vaqt uchun. Undan keyin u qonida qolmaydi. Sirkulyatsiyadan keyin o'zini qon ishlab chiqariladi. O'sha o'zini xarakteri bo'laveradi. Ha, ruhiyat tomonidan ham 3 oydan keyin u insonning xarakteri chiqib ketar ekan. Xo'p, endi afsona va haqiqat rukini davom ettiramiz. Endi ikkinchi bosqichimiz bu shahar afsonalari. U ham bo'lsa kimdir palonchi ayol kishiga qazir erkak kishining qoni quyilganmish, keyin undan soqol o'sib chiqqanmish. Bunga nima deysiz? Mutlaqo haqiqatdan yiroq narsa bu. Hech bunaqa bo'lishi mumkin emas. Bu siz aytayotgan narsalar bular endi odamlarni qiziqtirish uchun o'ylab topiladigan har xil uydirmalar juda ham ko'p, lekin u organizmdagi gormonal o'zgarishdan kelib chiqadi. U qon quygani uchun unga soqol o'sib chiqdi, ovozi do'rillab qoldi. Borgan sari yuzi o'sha erkakning ko'rinishiga o'xshab qoldi. Bular hammasi o'ylab topilgan, haligi haqiqatdan o'ta yiroq bo'lgan narsalarda. Shuning uchun odamlarimiz juda sodda bo'lib, juda ishonuvchan bo'lish kerak emas-da. Agar shunaqa bo'lsa, yoki haligi yuragini olib ko'chirib o'tkazib, transplantologiya yo'li bilan endi bu o'sha odamga, o'sha odam yaxshi ko'rgan narsalarni yaxshi ko'radi, bular yomon ko'rgan. Onasini taniydi. Bu mutlaqo mutlaqo noto'g'ri fikrlar, chunki biz bunga a'zo sifatida qarashimiz kerak. A'zo sifatida u o'zini vazifasini bajaradi. O'zi donor degan so'z lotincha so'zdan olingan bo'lib, bu hadiya degan ma'noni bildiradi. Demak, biz o'sha donorlik qilayotgan ekanimiz, mana beg'araz degan so'zlar bekorga boshqa so'zlar oldin qo'yilmagan, o'sha donorlik beg'arazlik degan so'zlar kiritilyapti. Bu o'sha kimgadir biz beg'araz maqsadda yordam ko'rsatishimiz nazarda tutilyapti. Man o'zim ham hayotimda 2 marta shu qon olganman, ehtiyojim bo'lgan, chunki menda ham og'ir koma holati bo'lgan. Mana shu donorlarimizni hisobiga bugungi kunda masalan mana yashab turibman. Aytmoqchimanki, mana shu ko'rsatuvni maqsadi ham, ertaga mana shu ko'rsatuvni ko'radigan insonlarda ham shu fikrni biz kiritishimiz kerak deb hisoblayman. Sababi bizda donorlik qilish uchun ehtiyoj bormi? Biz demak donorligimizni qilishimiz kerak. Nimaga? Ertaga mana shu bizni bergan qonimiz kimnidir onasini, kimnidir farzandini, kimnidir ayolini yoki kimnidir dadasini, kimnidir xullas biz bir insonni qutqarib qolyapmiz va bu inson ertaga o'sha oilani butligiga, o'sha oilada nima deydi, yaxshi hayot davom etishiga sabab bo'ladi. Yoki o'sha inson ertaga kelib vaqt soati bilan yana u ham donor bo'lishi mumkin. O'zining oldiga maqsad ham qo'yishi mumkin. Rahmat. Rahmat fikrlar uchun. Qo'shilaman fikrlaringizga va meningcha bilasizmi, menimcha bu ko'rsatuv, endi mening fikrimcha, eng foydalilaridan biri bo'ldi va men uchun yangiliklarga boy va fikrimni ham o'zgartiradigan ko'rsatuvlardan biri bo'ldi. Bir eksperiment boshlamoqchiman. Hozir tomoshabinlar uchun biz ma'lumotlarni qoldiramiz. Shu kerakli saytlar, kerakli o'sha Telegram kanallar bor edi. Murojaat qilishsin va qanchada biz o'zgarishni bila olamiz? Ya'ni donorlar soni oshgandi. Bir haftada ma'lum bo'ladimi, 2 haftadami, 1 oydami? Endi statistika yuritiladi-ku. Statistika har kundan yili, ya'ni statistika berib boriladi. Ya'ni respublika Har kunlik statistika beriladi. Biz sizlarga o'sha nimada masalan 1 oylik desangiz, 1 oylik statistikani beramiz. Demak, 1 haftalikni ko'raylik. 1 haftalikni ko'rib dinamikadagi o'zgarishni ko'ramiz. Balki o'sha katta sakrash bo'lar. Ko'ramiz, tajriba qanday bo'lar ekan. Mana ma'lumotlar ekraningizda ko'rib turishingiz mumkin. Savobli ishga qo'l uring va albatta, aytgan mana hali ham aytib o'tdingiz, o'z sog'lig'ingiz uchun ham foyda ekan. Bir haftadan keyin esa biz tekshiramiz. Qanaqa natijalar bo'lganini. Hozir esa ko'rsatuvimiz o'z nihoyasiga yetdi. Rahmat. Keyin ko'rsatuvda ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling. Biz
studiyaga qaytdik va menga hozir xalq vakillari orasida ham savollar borligini. Savol bor. Qonni muddati bormi? Qonni muddati, saqlash muddati, ya'ni eritrotsitar massa deymiz, uni saqlash muddati 35 kungacha, trombotsitar massani saqlash muddati 1 kungacha, 1 kundan 5 kungacha, ya'ni asosiy mikser deymiz, ya'ni uni pasta tebratib turuvchi shaklda, yangi muzlatilgan plazmani 2 yilgacha saqlashimiz mumkin bo'ladi. Ya'ni uni saqlash muddati bo'lgani kabi, ya'ni o'shanchu biz aytamizki, donorlar bizga har kuni kerak. Ya'ni bitta donordan aksiya qildik, ya'ni 100 tacha odam bizga qon kelib top shirdi. Ya'ni 100 tacha qon bizda 35 kundan keyin biz uni ishlata olmaymiz. O'shaning uchun bizga har kun har doim bizga donor kerak bo'ladi. Tushunarli. Rahmat. Rahmat fikrlar uchun. Zahlati Xurshidaxon, mana eshitdinglar, fikr mulohazalarini donor bo'lish haqida bir o'ylab ko'rdinglarmi? Men hozir men bugun ko'rsatuvga kelib juda ko'p ma'lumot oldim. Menimcha bunaqa insonlar juda ko'p. Targ'ibot bizda bu sohada rivojlanmaganligi uchun ham donor markazi rivojlanmayapti deb o'ylayman. Ijtimoiy roliklar, reklamalar qilish kerak deb o'ylayman. O'sha boyadan beri siz roliklar, vaynlar, kinolarda kelib sirasi avariyat bu ta'sirchanlik odamga tezroq yetib borish uchun qilinadi, lekin aslida unaqa emas. Lekin tomoshabinga tezroq ta'sirlantirish uchun, tezroq yetib borish uchun shunaqa narsalar qilinadi. Sizlar vayn qilgan bo'larmidinglar bitta oila bo'lib? Qilgan bo'lar, lekin mana shu narsani iloji boricha oddiyroq, sodda, babz bizning xalqimizga oddiy tushuntirgani tezroq yetib boradi. Mana shu hozir Xurshid aytgandek, qo'yiladigan roliklarda ham oddiy, sodda qilib efirga bersa, foydali taraflari ham bor ekan. Bu qon beruvchiga ham foydali, qon oluvchiga ham foydali. Men masalan, men bugun o'zimga aytdim, 2 yilda 1 yilda 2 marta bo'lsa ham qon topshiraman. Qoyil. Chunki sog'liqqa foyda ekan. Sog'liqqa foyda. Ham savob ish. Bugun men uchun juda muhim kun bo'ldi. Juda katta ma'lumotga ega bo'ldim. Men faqat beradim tomoshanga, tomoshabinga nimandir gapirardim. Bugun esa katta narsa oldim va bular bilan rejalashtirib bestaga qachon boramiz desam to'xtadilar. Men institutimga boraman, biz jamoa bo'lib boramiz va bu narsani ijtimoiy tarmoqda rolik qilamiz, agar xabaringizlar bo'lsa va bu narsani rolik qilib oboramiz. Bu ham o'zimizga ham boshqalarga foyda bo'ladi. Qolamiz, rahmat. Xudo xolasi. Aytmoqchi edim, agar masalan jamoa bo'lib topshirmoqchi bo'lsangiz, bizga kelishingiz shart emas. Biz o'zimiz boramiz sizlarga. Mobil avtobusimiz bor, hamma narsa super salon, konditsionerlarimiz bor. O'zimiz borib, o'zimiz borib, kontakt olishsa, o'zimiz borib chaqirganingizda shu vaqtingizga qarab. Juda ham yaxshi fikr bo'ladi. Shu jamoangizlar bilan olib kelamiz. Vau, ajoyib. Juda ham yaxshi. Savollar bor ekan zalda eshitamiz. Menda bitta savol bor edi. Yaqinda bitta meni qarindoshim juda og'ir ahvolda bo'lib qoldi. Xullas kelin qon kerak bo'lib qoldi. O'tda bizlarda zardob anaqa plazmalar berdi-da. Lekin men shu kishiga men savol bermoqchi edim. O'shani vrach aytibdi bizlarga. Qo'llaringda eritinglar, ili bo'lmasam, mesistralarga beryapti-da, o'sha muzlatilgan holatda bo'lar ekan. To'g'rimi? O qo'llaringda eritinglar, shu qachonki erisa dedi, keyin bizlar o'shani quyamiz deyapti. Bu shu narsa qanchalik to'g'ri? O'shani qanaqa qilib eritish yo'llari bormi? Ya'ni nima uchun mesistralar yo qo'lda eritish kerak? Nima sababdan? Shuni savol bermoqchi edim. Chunki yangi muzlatilgan plazmalar siz bitta qonni 35 kun saqlash kerak deyapsiz. U masalan, muzlatilgan holatda berdi-ku bizlarga. O'shaning uchun men sizga shu savol bermoqchi edim. Ikkalangizga eritrotsitar massani biz xolodilniklarda saqlaymiz, a yangi muzlatilgan plazmani biz morozilnikda saqlaymiz, chunki uni o'zining xususiyatlari bor, uni ichidagi komponentlari bor, ya'ni o'sha bemor uchun foydali bo'lish kerak. Quyishdan oldin uni organizm temperaturasiga moslab qo'yish kerak. Chunki organizm temperaturasi 36.6 bo'ladigan bo'lsa, yangi muzlatilgan plazmani 36.6 darajada isitib, keyin qo'yiladi. Unda o'sha hamshiralar nima edi? Uni o'zir maxsus vannichkalari bor. Nega qo'lda biz isitamiz? Texnologiyasi yo'qmi? Yo'q, uni maxsus vannichkalari bo'ladi. Davolash muassasasi, ya'ni o'sha nima edi? Bank uchun mo'ljallangan maxsus asbob-anjomlari bo'lish kerak. Ya'ni o'sha u bilan jihozlangan bo'lish kerak. Shu natijasida masalan, xalqimizda shunaqa noto'g'ri fikrlar paydo bo'lishi, o'sha tibbiyot xodimlari ham, ya'ni o'sha narsani to'g'ri rejalashtirilgan asosda olib borish kerak. Yurt
yurtdoshlarimiz qayerga murojaat qilishi kerak, qanaqa bo'ladi? Shuni ham Respublika qon quyish markaziga murojaat qilishingiz mumkin. Qaysi shifoxonada shunaqa bo'layotganligini, ya'ni biz ham bilishimiz kerak. Ya'ni biz ularga to'g'ri ko'rsatma berishimiz uchun. Jizzaxda bo'ldi, yaqinda mana ukam komaga tushib qoldi. O'shanda mana shunaqa qo'limizga berdi. Hammamiz eritib o'tirdik. Tugagandan keyin, ya'ni siz bilan so'rab olaman, ya'ni qatta bo'ldi, qaysi bolnitsada uni biz chora ko'ramiz. Avvalambor assalomu alaykum. O'zbekiston davlat jahon tillari universiteti talabasi bo'laman. Men hozir shu yerga kelganimdan juda ham xursand bo'ldim, to'g'risini aytsam, chunki kimgadir donor bo'lishimiz mumkin, yordam berishimiz mumkin, shuni bilmas ekanmiz. Men ham shu jarayonga o'zim qo'shilishni xohladim. Hozir faqat 18 yoshdaman. Yaqinda endi faqat 19ga kiraman. O'sha jarayonga qo'shilsam bo'ladimi men ham? Kiloyiz. Ya'ni vazni agar 55 kilodan yuqori bo'ladigan bo'lsa, 18 yoshdan yuqori bo'ladigan bo'lsa, unda bemalol kelib, ya'ni o'sha gemoglobin ko'rsatkichlari to'g'ri keladigan bo'lsa, sog'liqlaridan hech qanaqa shikoyatlar bo'lmaydigan bo'lsa, unda bemalol kelib qon markazlariga murojaat qilishlari mumkin. Ya'ni o'shanda qon markazlarini yana bitta aytib o'taman, www.qonber.uz sayti bor. Ya'ni butun respublika bo'yicha respublikada qaysi tumanda yashayotgan bo'lsa, o'sha yangi yaqinroq maskanga borib qon topshirishlari, ya'ni lokatsiyalari o'tda keltirilgan. Ajoyib. Yoki mana aytganlardek sayyor donorlik markazi bor, o'zimiz boramiz dedilar. Siz va 3 ta yaqin do'stingizni belgilaysiz. Ularga shuna kelsa 4 ta yildan olib ketsa. Rahmat. Endi yana bir savol, kulgili eshitilishi mumkin. Afsuski, mana shu kinolarda ko'rganimiz sabab qanaqadir ba'zi yumoristik kliplarda ham desa bo'ladi, videolarda endi xalq orasida balki qolib ketgandir shunday tushuncha. U ham bo'lsa, qon quyilgandan keyin boshqa odamga o'sha donorni xarakteri, qadr o'zini tutishi o'tib qolmaydimi degan xayol ham, hayiqish ham bor-da. Bu ko'proq o'sha qonni qabul qilayotgan odamlarga nisbatan. Bu qanchalik afsona va haqiqat rukuniga o'xshab kelibsizlar, marhamat. Azami fikriga bir misol bilan aytmoqchiman. O'zimizdan bir yaqin opamiz 90 gemoglobin qon bilan 20 ga tushib ketdi. Ya'ni qon quyildi, qanaqa ular aytiladi. Hozir shunaqa taassurot bordi shu opada. Menga har xil qonlar quyildi. Yani shuning uchun xarakterimda har xil o'zgarish bo'lyapti. Bir xilda mayus bo'laman, bir xilda kulib yuraman. Tushunmayman shu menga har xil qon quyilgani uchun degan fikr bor. Bu ruhiy bo'lsa kerak. Qanchalik asosli? Ruhiy. O'sha odamning o'zida ruhiyatida mana o'zi samovnishenie deydi rus tilida. Odamda o'zini haligi ichki ishontirib qo'yish degan narsa bor. Ya'ni odam o'ziga qon quyilgandan keyin agar u o'zi shu narsaga ishonsa, uni nazdida, xayolida xuddi shunaqa bo'layotgandek bo'ladi. Lekin aslida buni mexanizmi o'zini o'zi ishontirish bo'lishi mumkin. Qo'shimcha qilmoqchiman. Avval savolga javob yo'qmi? Javob bermoqchimanda shu savolga. Qon quyilgandan keyin qon qabul qilgan retsipient hech qanaqangi xarakterlari biror narsasini olmaydi. Bu faqatgina shu kinolarda, kliplarda bo'rttirib ko'rsatilgan deb o'ylayman. Ishonchli demak. Da, ishonchli ku, lekin bitta narsa baribir ularni yashirin dovur degan narsa bo'ladi. Ming tekshiruvlardan o'tganda ham qon quyilgandan keyin o'sha qon quyilgan bemor tekshiruvlardan o'tadi baribir. Yo'qib qolish ehtimoli bor. Ming tekshiruvlardan o'tsa ham. Qo'shimcha uchun rahmat. Endi mutaxassislarga ham yuzlanmoqchiman. Mutaxassislarga shunda hech qanaqa ta'siri yo'qmi, demak, xarakteriga ham boshqa narsasiga ham ilmiy tomondan bu tasdiqlanmagan. Tasdiqlanmagan. Bitta qo'shimcha qilmoqchiman. Misol uchun o'sha bo'yinda sanab o'tildi, qonni tarkibidagi o'sha ular sariq deyishgan u plazma, qizili ermasa, eritrostomasa, uni tarkibidagi eritrosit tibbiyot tomonidan 120 kun yashaydi xolos. Unga quyilgandan keyin ham u agar yangi tug'ilgan bo'lsa 120 kun yashaydi, bo'lmasa ungacha u ishdan chiqishi mumkin. U faqat eksin shoshilinch holatlarda quyiladi o'sha vaqt uchun. Qonda asar qolmaydi, qolmaydi. Sirkulyatsiyadan keyin o'zini qoni ishlab chiqariladi, o'sha o'zini xarakteri bo'laveradi. Ha, ruhiyat tomonidan ham 3 oydan keyin u insonning xarakteri chiqib ketar ekan. Xo'p, endi afsona va haqiqat rukunini davom ettiramiz. Endi ikkinchi bosqichimiz bu shahar afsonalari. U ham bo'lsa, kimdir palonchi ayol kishiga qazir erkak kishini qoni quyilganmish, keyin undan soqol o'sib chiqqanmish. Bunga nisbatan mutlaqo haqiqatdan yiroq narsa bu. Hech bunaqa bo'lishi mumkin emas. Bu siz aytayotgan narsalar bular endi odamlarni qiziqtirish uchun o'ylab topiladigan har xil uydirmalar juda ham ko'p, lekin u organizmdagi gormonal o'zgarishdan kelib chiqadi. U qon quygani uchun unga soqol o'sib chiqdi, ovozi do'rillab qoldi.
borgan sari yuzi o'sha erkakning ko'rinishiga o'xshab qoldi. Bular hammasi o'ylab topilgan. Haligi haqiqatdan o'ta yiroq bo'lgan narsalarda. Shuning uchun odamlarimiz juda sodda bo'lib, juda ishonuvchan bo'lish kerak emas-da. Agar shunaqa bo'lsa, yoki haligi yuragini olib ko'chirib o'tkazsa, transplantologiya yo'li bilan endi bu o'sha odamga, o'sha odam yaxshi ko'rgan narsalarni yaxshi ko'radi, bular nomon. Onasini taniydi. Bu mutlaqo mutlaqo noto'g'ri fikrlar, chunki biz bunga a'zo sifatida qarashimiz kerak. A'zo sifatida u o'zining vazifasini bajaradi. O'zi donor degan so'z lotincha so'zdan olingan bo'lib, bu hadiya degan ma'noni bildiradi. Demak, biz o'sha donorlik qilayotgan ekanimiz, mana beg'araz degan so'zlar bekorga boshqa so'zlar oldin qo'yilmagan, o'sha donorlik, beg'arazlik degan so'zlar kiritilyapti. Bu o'sha kimgadir biz beg'araz maqsadda yordam ko'rsatishimiz nazarda tutilyapti. Men o'zim ham hayotimda 2 marta shu qon olganman, ehtiyojim bo'lgan, chunki menda ham og'ir koma holati bo'lgan. Mana shu donorlarimiz hisobiga bugungi kunda masalan men ham yashab turibman. Aytmoqchimanki, mana shu ko'rsatuvni maqsadi ham, ertaga mana shu ko'rsatuvni ko'radigan insonlarda ham shu fikrni biz kiritishimiz kerak deb hisoblayman. Sababi bizda donorlik qilish uchun ehtiyoj bormi? Biz demak donorligimizni qilishimiz kerak. Nimaga? Ertaga mana shu bizni bergan qonimiz kimnidir onasini, kimnidir farzandini, kimnidir ayolini yoki kimnidir dadasini, kimnidir xullas biz bir insonni qutqarib qolyapmiz va bu inson ertaga o'sha oilani butligiga, o'sha oilada nima deydi, yaxshi hayot davom etishiga sabab bo'ladi. Yoki o'sha inson ertaga kelib vaqt soati bilan yana u ham donor bo'lishi mumkin. O'zini oldiga maqsad ham qo'yishi mumkin. Rahmat. Rahmat fikrlar uchun. Qo'shilaman fikrlaringizga va meningizni bilasizmi? Menimcha bu ko'rsatuv, endi mening fikrimcha, eng foydalilaridan biri bo'ldi. Va men uchun yangiliklarga boy va fikrimni ham o'zgartiradigan ko'rsatuvlardan biri bo'ldi. Bir eksperiment boshlamoqchiman. Hozir tomoshabinlar uchun biz ma'lumotlarni qoldiramiz. Shu kerakli saytlar, kerakli o'sha Telegram kanallar bor edi. Murojaat qilishsin va qanchada biz o'zgarishni bila olamiz? Ya'ni donorlar soni oshganda 1 haftada ma'lum bo'ladimi, 2 haftadami, 1 oydami? Endi statistika yuritiladi-ku. Statistika har kundan yili, ya'ni statistika berib boriladi. Ya'ni respublika Har kunlik statistika beriladi. Biz sizlarga o'sha nimada masalan 1 oylik desangiz, 1 oylik statistikani beramiz. 1 haftalikni ko'raylik. 1 haftalikni ko'rib dinamikadagi o'zgarishni ko'ramiz. Balki o'sha katta sakrash bo'lar. Ko'ramiz, tajriba qanday bo'lar ekan. Mana ma'lumotlar ekraningizda ko'rib turishingiz mumkin. Savobli ishga qo'l uring va albatta, aytganim mana hali ham aytib o'tdingiz, o'z sog'lig'ingiz uchun ham foyda ekan. 1 haftadan keyin esa biz tekshiramiz. Qanday natijalar bo'lganini. Hozir esa ko'rsatuvimiz o'z nihoyasiga yetdi. Rahmat. Keyin ko'rsatuvda ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling.